Assalomu alaykum. Juda ko'pchilik ko'ylaklar 65 mingdan. Hammasi 48 dan, bular 52 gacha. Расцветка aralashtirib olib beramiz. Bular 48 dan 54 gacha. Mana bu yerda ikkita расцветка si ham bor. Lozimida ham toshib oladi. Versace. O'ta trendda. Mana shular расцветка aralashtirib olib beramiz. Mana bundan bir dona, bundan bir dona, bundan qilib 6 ta eng kamida заказ qilsalar, размер ini ham, rangini ham aralashtirib olib beramiz. Buni ham shunaqa. Buni ham 6 ta desang, buni ham 6 ta aralashtirib olib beramiz. Xalat so'raganlar uchun xalatlar 70 mingdan, замок li, holda toshi bor, Swarovski aralashgan toshlar. 30 tam qoldi. 20 ta yo 30 ta bundan qoldi. Bundan qolmaganligi uchun buni narxini aytmaymiz. Asosan endi xalat chiqadi, bambuk. Ular ham hammasi bambuk. Mana shu ko'rib turganlaringda hammasi bambuk. Swarovski ham, unaqa munchoqli ham. Bemalol заказ ni o'tib, Telegramga o'tib заказ turaverasizlar. Cho'ntaklari bor, xalat. Lozimi bor. Lozimida toshi ham yo'q, cho'ntagi ham yo'q. Bemalol заказ turaverasizlar. Yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'lsa, Telegramga o'tib so'rab olaverasizlar. Bozor Uchko'prik bozori. Qo'qon shahridagi bozorga ham borishadi. Bemalol Qo'qon shahridagi bozorda ham заказ turaverasizlar. U yerdan ham olib beraveramiz. Mana. Размер i mana shu ilingan, manekenga ilingan размер i 48 bo'lishi kerak. Toiletda 52 bo'lishi kerak. Ko'rdinglarmi? 48. Eng kichkina размер i manekenga ilinadi. 50, 52 si eng kattasi bo'ladi. Bular ham shu. Buni 54 eng kattasi. 54 ni asosan yelkasida farqi bo'ladi. Telegram guruh linkini описание ga qoldiramiz. Kommentariyada ham bo'ladi. O'tib заказ turaverasizlar. Bularni ham aralashtirib olib beramiz расцветка ni.